yosh avlodni ma'nan yetuk tafakkur olami keng va bilimli insonlar etib tarbiyalashda ustoz va murabbiylarning o'rni benihoya kattadir ustoz bu o'zidan keyin har bir inson hayotida ko'rinmas ammo juda muhim iz qoldiruvchi buyuk zot zahmatkash fidoyiy jonkuyar ustozlarimiz hamisha qalbimiz ardog'idadir <Sessizlik> mamlakatimizdagi barcha o'qituvchilar bilan bir qatorda o'n oltinchi son umumiy o'rta ta'lim maktabida zahmatli mehnati ila yosh avlodga ta'lim tarbiya berib kelayotgan ustozlarni bugungi kasb bayrami bilan chin yurakdan muborakbod etamiz sharafli va mas'uliyatli kasbingizda doimo omadlar yor bo'lsin yosh avlod uchun ibrat namunasi yuksak insoniy fazilatlar timsoli bo'lgan aziz ustozlar sha'niga qancha go'zal so'zlarni ezgu tilaklarni izhor etsak ham kam aslida aziz ustozlar ilm yo'lidagi mehnatingiz metin irodangiz kuchli sabringiz va bilim ummonidagi sabog'ingiz doimo sarbaland bo'lsin bugungi kasb bayramingiz muborak bo'lsin